Aziz bekajonlar, bugun sizlarga manti xamiriga shunaqa dona bo'lib yopishib qolmaslik sirini o'rgataman. Ekranga yaqinroq kelinglar. Mantiga xamir qorishni bilsanglar kerak. Sizlarga eng sekretni joyini o'rgataman. 2 osh qoshiq kukroz kraxmaliga 3 osh qoshiq un solib, yaxshilab aralashtirib olasiz. Xamiringlarni yoyayotganinglarda mana shu unli massalardan solib qilsanglar, xamiringlarning orasi hech qachon yopishib qolmaydi. Buni sizlar chuchvaraga, yupqaga ishlatsanglar ham bo'ladi. Shunaqa urvoq qilsanglar, ko'p un ham yemaydi. Keyin xamiringlar ham ortiqcha un yeb qattiq bo'lib qolmaydi. Mana qaranglar, ust-must qo'ysam ham oralari bitta xamir ham bir-biriga yopishib qolmagan. Dona bo'lib ajralib turibdi. Ana endi mantilarimiz ham bemalol tugvasak bo'ladi. Men hozir oddiygina manti qilaman. Mantiga har doim go'sht to'g'rama qilaman hamda ozgina kartoshka solaman. To'yimli bo'lishi uchun to'kilgan mantilarni qasqon listini yog'lab terib chiqamiz va qaynab chiqqan suvda pishirib olamiz. Aytgancha manda manti qasqonim Ko'kmari brendidan. Mana mehr bilan tayyorlangan mazali mantilarimiz tayyor bo'ldi. Ko'pchilik ayollarimiz manti pishirganimda mantilarim usti qamizib pishadi deyshadi. Shuni qamizmasdan pishirish yo'lini bilsanglar kommentariyada yozib ketinglar. Qolganligi ham foydali bo'ladi.